Sen yetim emassan. Tinchlan jigarim, quyoshday mehribon vataning onang, zaminday vazminu mehnatkash mushfiq, istagan narsangni tayyorlaguvchi xalq bor, otang bor. Cho'chima jigarim, o'z o'yingdasan. Bu yerda na g'urbat, na ofat, na g'am, bunda bor harorat, muhabbat, shafqat va mehnat nonini ko'ramiz baham. Sen yetim emassan, uxla jigarim. Bu yerda muzlagan ajdar halqumli vahshat to'plarining qahqahasi yo'q. Bu yerda odamzod shaklida yurgan la'nati devlarning manfur yuqumli maraz namoyishi topolmas huquq. Ulug' jang kunidur, jangki beamon, lashkar degan axir bexatar bo'lmas. Otang o'lgan bo'lsa, qayg'urma qo'zim, ko'zim usti minnating boshimgadir-da. Shu sog'lom havoda salomat amon, xo'rsinmay erkalab olaber nafas. Ey ulug' naslimning yuragi joni, kiprigingga ilinmas yig'idin zarra, sen yetim emassan, uxla jigarim. Yetimlik nimadir bizlardan so'ra. 10-yillarning sargardonligi isma aralash qo'rqinch tush kabi xayol ko'zgusidan o'chmaydi sira. Men yetim o'sganman. Oh, u yetimlik, voy bechora jonim desam arziydi. Boshimni silashga bir mehribon qo'l, bir og'iz shirin so'z nondek arzanda. Men odam edim-ku, inson farzandi. Sen yetim emassan, uxla jigarim. Ko'zimga uyquning mudroq ovchisi to'rin solmasdan birinchi gudokka 2 soat bor. Otalik hissining bebaho laziz to'lqinlari ichra g'arq bo'lib ketib, aziz boshing ustida telmurmoqdaman. Sen yetim emassan, uxla jigarim. Nega cho'chib tushding? Murg'ak tasavvur go'dak xayolingga nimalar keldi? Balki Ades dahshati, Kerch fojiasi, yovvoyi maxluqlar, qonxo'r vahshiylar, mammasi kesilgan sho'rlik onangning pajmurda gavdasi ko'zing go'ngida butun dahshatiyla aks etar endi. Onang xo'rlandimi? Otang o'ldimi? Sen yetim qoldingmi? Qayg'urma, qo'zim, ko'zim usti, minnating boshimga durra. Ota-onasining tayini ham yo'q, sut ko'r qilgur haromi Gitler oqpadar. Farzanding qadrini qayerdan bilsin? Bir qo'ng'iz mo'ylovli baraqsoch mal'un jigarrang bir mo'ndir istagi uchun nahotki yerimiz chappa aylanib, nahotki daryolar oqar teskari, nahotki odamlar kezar darbadar. Axir juda yaqin qonli intiqom, alhazar, alhazar ko'pirar tomirlarda qon va portlar ha demay bu o'tli vulqon. Sen yetim emassan, uxla jigarim. Sen kulayotibsan, balki bu kulgu so'nggi oylar ichida birinchi chechak, laling labingdagi g'uncha tabassum albat toliingga muhr bo'ladi va bunda aks etar porloq kelajak. Tong yaqin, tong yaqin, oppoq tong yaqin, bir nafas orom ol, uxla jigarim. Oq oydin tong oldi uxlamakdasan, lablaring shivirlab izlanmoqdalar, balki bir erkalash, bir ona bo'lsa. Ulug' oilaning go'dak farzandi, bilib qo'y endi, sen tezda ulg'ayib olam kezasan. Manglayda porlagan toliing quyosh butun yer yuzini qilur munavvar. Haqorat yemrilur, zulm yanchilur, jahonda bo'lurmiz ozod muzaffar. Sen yetim emassan mening jigarim.